aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layk like bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz ushbu darsimizda biz sizlar bilan qutili diagrammalarni talqin qilish mavzusini quyida berilgan misol orqali ko'rib chiqamiz ko'rib turganingizdek mana bu qutili diagrammada ziyofatda qatnashuvchi o'quvchilarning yoshi tasvirlangan bo'lsa mana bu yerda esa ushbu o'quvchilarga tegishli bo'lgan besh xil ma'lumotlar berilgan hozir siz shu nuqtada videoni to'xtating hamda mana bu qutili diagrammaga asoslangan holda berilgan ma'lumotlarning qaysi biri to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligi yoki bo'lmasam bunday ma'lumotlar haqiqatdan ham mavjudmi yoki yo'qmi shu haqida o'ylab ko'ring Xo'p, keling endi buni birgalikda bajarib ko'ramiz demak mana bu birinchi ma'lumotda aytilishicha barcha o'quvchilarning yoshi ya'ni ziyofatda qatnashuvchi barcha o'quvchilarning yoshi o'n yettidan kichik ekan ho'p diagrammaga e'tibor beradigan bo'lsak bu yerda eng katta yosh ya'ni ziyofatda qatnashuvchi o'quvchilarning eng katta yoshi o'n olti ekanligini ko'rishimiz mumkin shunday ekan bizda berilgan birinchi ma'lumot to'g'ri ma'lumot hisoblanadi keling buni mana bu yerga t harfi bilan belgilab qo'yaylik demak bizdagi birinchi ma'lumot to'g'ri ma'lumot bo'ladi ana endi keyingi ma'lumotga qaraydigan bo'lsak bu yerda o'quvchilarning eng kamida yetmish 10 yoshda yoki undan katta deyilgan Grafikga e'tibor berib qaralsa bu ma'lumot ham to'g'ridek tuyuladi chunki 10 raqami mana bu yerda ikkinchi chorakning boshlanishida joylashgan demak bu ikkinchi chorak bo'lsa bu bizda taqriban yigirma besh tashkil etadi yigirma besh foiz bu yerda nechta raqam bor ekanligi doim ham aniq bo'lavermaydi shu sababli ham biz har bir choraklarni tahriban hisoblaymiz demak bu bizda taxriban yigirma besh foiz bo'lsa mana bu uchinchi chorak ham taxriban yigirma besh foiz bo'ladi va albatta mana bu oxirgi chorak ham ya'ni to'rtinchi chorak ham taxminan yigirma besh foizni tashkil etadi shunday qilib biz ushbu grafikda o'n yoshga teng va undan katta bo'lgan bolalar yetmish besh foizni tashkil etishini to'g'ri deb hisoblashimiz mumkin ya'ni bizdagi ikkinchi ma'lumot ham to'g'ri ma'lumot bo'lar ekan va hattoki mana bu birinchi chorakda ham o'n yoshli bolalar bor bo'lish ehtimoli ham mavjud bo'ladi shu sababli ham bu bizda to'g'ri ma'lumot hisoblanadi keling bu ma'lumotni to'g'ri ekanligini aniqlash uchun boshqa bir usullardan foydalanib ko'ramiz demak bu ziyofatda nechta o'quvchi bor ekanligi bizga ma'lum emas shuning uchun biz bu ma'lumotlarning to'g'ri ekanligini isbotlash uchun turli xil holatlarni ko'rib chiqishimiz kerak xo'sh birinchi bo'lib mana bu yerda qandaydir bir vaziyatni tahlil qiladigan bo'lsak buning uchun biz ushbu diagrammaning medianasidan foydalanamiz bizda mediana mana bu yerda bo'lsa demak u 13 ga teng bo'ladi shuning uchun biz keling mana bu yerga 13 raqamini yozib olamiz ya'ni mediana ushbu raqam toq bo'lganligi uchun keling uning ikkita tomoniga yana 3 tadan raqam yozib olamiz shunda bizning medianamiz to'g'ri joylashgan deb hisoblashimiz mumkin xo'sh ana endi grafikka qaraydigan bo'lsak ushbu grafikning mana bu quyi qismi uchun mediana bu o'n raqami hisoblanadi mana bu yuqori qism uchun esa mediana o'n besh raqami bo'ladi keling buni mana bu yerga yozib qo'yaylik demak quyi qismning medianasi o'n bo'lsa yuqori qismning medianasi o'n beshga teng bo'ladi bundan tashqari grafikdagi eng kichik yosh yaş, yetti yoshni tashkil etsa eng katta yosh esa o'n olti yoshni ko'rsatayapti shuning uchun biz mana bu yerga yetti hamda mana bu yerga o'n olti raqamlarini yozib qo'yamiz mana bu qismda esa o'n bilan o'n uch orasida istalgan raqam bo'lishi mumkin masalan bu o'n bo'lishi mumkin o'n bir yoki o'n ikki raqamlari bo'lishi mumkin ammo bu o'n uch ya'ni medianamizga hech qanday ta'sir ko'rsatmaydi yoki bo'lmasam mana bu qismda ham xuddi shunday o'n uch o'n to'rt yoki o'n besh raqamlari bo'lishi ham mumkin ta'kidlab o'tganimizdek bu ham mediananing o'n uch bo'lishiga ta'sir ko'rsatmaydi ya'ni mediana o'zgarmaydi ho'p ana endi e'tibor berib qaraydigan bo'lsangiz bu yerda yettita raqamdan oltitasi o'n yoshli yoki undan katta bo'lgan bolalarni ifodalayapti shunday ekan biz ushbu ma'lumotni to'g'ri ma'lumot deb aytishimiz mumkin ho'p keling endi yana bir boshqa ssenariyni ko'rib chiqamiz buning uchun biz mana bu yerga sakkizta raqamni yozib olamiz 1 2 3 4 5 6 7 8. ushbu raqamlarning minimali ya'ni eng kichigi 7 bo'lsa eng katta raqam o'n oltini tashkil etadi bu raqamlarning medianasi esa albatta mana bu yerda o'n uch raqamidan iborat bo'ladi ya'ni mana bu yerdagi raqam yoki mana bu yerdagi raqamlar ham o'n uchga teng bo'lishi mumkin mana bu yerdagi ikkita raqam hamda ularning o'rtasi esa quyi qismdagi mediana ya'ni o'nni ifodalaydi xuddi shunday mana bu yerdagi ikkita raqam hamda ularning oralig'i esa yuqori qismdagi mediana ya'ni o'n beshni ifodalaydi xo'sh endi biz bu yerda nimani aniqlashimiz mumkin ko'rib turganingizdek ushbu raqamlar ketma ketligining mana bu qismidan boshlab 10 ga teng yoki undan katta bo'lgan raqamlar boshlangan balki ushbu mediananing mana bu qismi 10 dan kichik bo'lishi mumkin lekin umumiy olib qaralganda bu raqamlarning 75% 10 ga teng yoki 10 dan katta bo'lgan raqamlar hisoblanadi shunday ekan bu ma'lumotni to'g'ri ma'lumot deb bemalol aytishimiz mumkin keling buni aniqroq tushunish uchun mana bu yerga raqamlarni ham yozib olamiz demak mana bu o'n atrofida to'qqiz hamda o'n bir raqamlari bo'lishi mumkin mana bu o'n uchning atrofida esa o'n ikki hamda o'n to'rt bo'lishi mumkin mana bu o'n beshning atrofida esa o'n to'rt hamda o'n olti raqamlari bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam bu yerda ikkita o'n besh ya'ni mana bu yerda ham o'n besh mana bu yerda ham o'n besh raqamlari bo'lishi ehtimoldan xoli emas xo'p shunday ekan ushbu vaziyatda ham berilgan ma'lumotning to'g'ri ekanligini yana bir bor isbotlash mumkin bo'layapti shunday ekan ushbu ma'lumotimiz bizda to'g'ri ma'lumot hisoblanadi ana endi keyingi ikkita ma'lumotlarga qaraydigan bo'lsak bu yerda yozilishicha guruhdagilarning faqat bittasi yetti yoshda guruhdagilarning faqat bittasi o'n olti yoshda deb aytilgan ekan agarda biz bularni mana bu yerdagi birinchi holat bo'yicha tahlil qiladigan bo'lsak bu yerda bitta yetti raqami hamda bitta o'n olti raqami bor ekanligi ko'rsatilgan shunday ekan ushbu ma'lumotlar to'g'ridek tuyulishi mumkin lekin mana bu grafikdan buni to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini aniqlash birozgina mushkullik tug'diradi shu sababli ham keling bular uchun ham alohida bir ssenariy tuzib olamiz demak bizda mediana 13 ga teng bo'lsa uni mana bu yerga yozamiz hamda uning atrofiga 5 tadan raqam tuzib olamiz demak 1, 2, 3, 4, 5. mana bu yerga ham 1, 2, 3, 4, 5 ta raqam tuzib olamiz bizdagi mana bu raqam diagrammaning quyi qismidagi mediana bo'lsa ya'ni 10 bo'lsa mana bu raqam esa diagrammaning yuqori qismidagi mediana ya'ni 15 ni tashkil etadi eng kichik yosh ya'ni minimal raqam bizda 7 ni ko'rsatsa eng katta yosh esa 16 ni tashkil etadi bundan tashqari bu yerda boshqa raqamlar masalan 8 9 bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa, bu yerda yana bitta 7 raqami bor bo'lishi ham mumkin xuddi shunday mana bu yerda ham yana bitta 16 raqami bo'lishi ham mumkin bo'ladi boshqa nuqtalarda ham xuddi shunday holat masalan mana bu yerda yana bitta 10, 11 yoki 12 bo'lishi mumkin mana bu yerda esa 14, 15 va yana bitta 15 raqamlari bo'lish ehtimoli ham mavjud bundan xulosa shuki agarda biz mana bu birinchi ssenariy bo'yicha ish tutadigan bo'lsak bu yerda bitta 7 hamda bitta 16 yoshli bolalar bor degan xayolga borishimiz mumkin lekin keyingi ssenariy bo'yicha qaraydigan bo'lsak bu yerda ikkitadan 7 va ikkitadan o'n olti yoshli bolalar bor ekanligini ko'rishimiz mumkin shuning uchun biz ushbu ma'lumotlarning har ikkalasiga ham aniq ma'lumot mavjud emas yoki aniq emas deb yozib qo'yamiz chunki bu yerda biz aniq ma'lumotni bilmaymiz demak buni yozib qo'yadigan bo'lsak bu ma'lumotlar bizda aniq emas aniq emas xuddi shunday mana bunisi ham aniq emas aniq emas ya'ni biz aniq ma'lumotlarni bilmaymiz ana endi oxirgi ma'lumotga e'tibor beradigan bo'lsak unda yozilishicha o'quvchilarning teng yarmi o'n uch yoshdan katta o'quvchilar ekan xo'sh agarda biz ushbu ma'lumotni ham mana bu birinchi holat bo'yicha tekshiradigan bo'lsak bu noto'g'ri ekanligini ko'rishimiz mumkin sababi mana bu yerda o'n uch yoshdan katta bo'lgan o'quvchilar teng yarmini emas balki uchdan bir qismini tashkil etadi shunday ekan bu bizda noto'g'ri ma'lumotdek ko'rinishi mumkin lekin keyingi ssenariy bo'yicha qaraydigan bo'lsak bu yerda 13 raqamidan katta bo'lgan raqamlar umumiy raqamlar ketma ketligining teng yarmini ko'rsatayotganligiga guvoh bo'lamiz bu esa o'z navbatida ma'lumotning to'g'ri ekanligini anglatadi ko'rib turganingizdek bu yerda qarama qarshiliklar mavjud shu sababli ham ushbu ma'lumotni ham biz aniq emas deb yozib qo'yamiz ya'ni biz bu ma'lumotni ham bilmaymiz demak bu ma'lumot ham bizda aniq emas aniq emas xulosa qilib aytadigan bo'lsak siz statistikada turli xil ma'lumotlardan foydalangan holda aniq xulosalar chiqarishingiz mumkin biroq ba'zi bir hollarda buning ilojini topa olmaysiz shunday vaziyatlarda siz shunchaki ma'lumotlar aniq emas men buni bilmayman deyishingiz mumkin va bu statistikada muhim jihat hisoblanadi demak sizga berilgan ma'lumotlar aniq bo'lmasa siz shunchaki berilgan ma'lumotlar aniq emas shu sababli ham men buni aniqlay olmayman deyishingiz mumkin